Xo'p, assalomu alaykum hurmatli YouTube kuzatuvchilari hamda barcha aka singillarimiz, xush kelibsizlar kanalimga. Assalomu alaykum do'stlar aziz, xush omad. Do'stlar aziz, Penoblok nohiya Hisorda do'stlar aziz, marhamat. Nohiya Hisorda Penobloki furushi 21 somon donash do'stlar aziz. Azizlar, Penoblok 21 somon donasi kimga kerak bo'lsa, mana nohiya Hisorga keldik. Mana shu penobloklar sotiladi. Kimga kerak bo'lsa, marhamat, ekran tagida nomer turibdi, 21 somon azizlar donasi. Mana telefon qilingizlar ekran tagida nomerga, bemalol murojaat qilingizlar. Kimga qanday ma'qul bo'lsa, penoblok. Azizlar, uylarga ham qurilgan. Hozir mana shu uyni полный penoblok bilan ko'targan. Do'stlar aziz, полный penoblok qatishidagi do'stlar aziz, marhamat. Hozir дурунош ham nishon berdim do'stlar aziz, marhamat. Xo'p, do'stlar aziz, tomosha qiling duruna. Полный penoblok qati, болош ham nigoh qiling, потолок ham даже penoblok qatishidagi do'stlar aziz. Ovoz deding, ovoz chiqib bo'lmadi, ovoz gashta olmadi do'stlar aziz. И penoblok полный qoidagi hamma joyi penoblok ishlagan. 21 somon do'stlar aziz. Azizlar, mana penoblok bilan qilingan. Общий полный потолок ini ham, стена sini ham penoblok bilan terilgan azizlar. 21 so'm donasi. Kimga kerak bo'lsa, marhamat, успеть qilingizlar. Penoblok 21 so'm. Hisorda центр da azizlar bu. Hisorda центр. Do'stlar aziz, центр Hisorda. Zanг zaning, marhamat.